Yo, tezroq yur, nima imillayapsan? Mani kechiring, tez yurolmayman. Nima to'xtab olding? Bos gazini, kech qolyapmiz ishga. Xo'jayin, to'xtab olganim sababi ertalab uydan chiqayotganimda ishga kech qolmay deb dadam bozorga borib xarajat qilib kelgin dedilar. Otam o'zlari ketyapti ekanlar. Oldidan o'tgani xijolat bo'lyapman. Shunaqa demaysanmi? Bugun bo'lmasam sanga ham, manga ham dam. Mana pulni olib, otangni yaxshi joyga olib borib mehmon qilgin. Otasini hurmat qilganlarni men ham hurmat qilaman. Ehtiyot bo'linglar, o'rmonlar. Dada, ketdik, chiqing mashinaga, birga bozorga borib kelamiz. Shu mashinada ya? Ha. Skuterimchi? Skuterda xo'jayin minib oladi. A, xo'jayin? Ha, men minib olaman skuterda. Sizlar bemalol. Otaxon, o'g'lingiz bilan borib bemalol aylanib kelavering. Men skuterni ishxonaga borib qo'yib qo'yaman. Olasan o'zing. Rahmat. Men otamdan boyman, chunki otam bor.